Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, bizni kuzatib o'tirganlar. Bugungi obzorimizda Qibray tumani 10qo'rg'on obod mahallada joylashgan usulli yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy. Binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 4 ta va bundan tashqari bitta xol bor. Bir qavatdan iborat bo'lgan imorat qurilgan. Mana shunaqa katta garajdok. Kommunikatsiyalardan muammo yo'q, hamma narsa yangi o'tgan. Demak, hovlini ichiga kirib kelganimizda mana shunaqa ko'rinishiga ega bo'lgan bir qavatli imorat qurilgan. Chap taraf va o'ng tarafda yashil hudud uchun ajratilgan joy, darvozaxonada navbatsiya tagida bitta mashina sig'adiganlik joy qoldirilgan. Hovliga kirish uchun alohida darvoza va alohida eshigi bor. Hovliga kirganimizda chap tarafda hojatxona joylashgan. Endi imoratni ichiga kiramiz. Demek imorat ichiga kirib kelganmiz. Chap tarafimizda da zal joylashgan, o'ng tarafda oshxona. To'g'ridagi ikkita xona bo'lib joy ajratilgan. O'ng tarafimizda da xol bor. Televizorni qo'yib, yaxshi mebellarni o'rnatib, azza qilib dam olib o'tiradigan joy. Va chap tarafda koridor bo'ylab o'tganimizda da umumiy yuvinish xonasi bilan ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxona joylashgan. İmoratga kirganimizda chap tarafdagi xonaga kirib kelamiz. Aytib o'tganimizdek, bu joy zal uchun mo'ljallangan. Zalning razmeri uzunasiga 6 metr va eniga 4 metrni tashkil qiladi. İmoratga kirganimizda o'ng tarafda oshxona. Oshxonaning ko'rinishi katta panoramali vitrajli oynalarni o'rnatilgan hovli tarafga qaragan. Shu oshxonaning o'zida duh konturni kotel o'rnatilgan, atapitilli sistemasi oshxonada joylashgan. Demak, ko'rsatilgan joyimiz hol uchun mo'ljallangan. Bu joyda rozetkalari, antenna tashlab ketilgan. Ko'rsatilgan joyimizda yumshoq mebelni joylashtirish uchun joyi bor. Demak, bola uchun ajratilgan yotoqxonaning ko'rinishi, bu yotoqxonaning razmeri uzunasiga 5 metr va eniga 3 metrni tashkil qiladi. Bola uchun ajratilgan ikkinchi yotoqxonaning ko'rinishi, bu yotoqxonaning razmeri ham hozirgi ko'rsatgan xonamiz bilan bir xil, 5 ga 3. O'g'il va qiz farzandlar uchun alohida-alohida xona ajratilgan. Demak, bu joyda umumiy yuvinish xonasini ko'rinishi. Ota-onalar uchun ajratilgan yotoqxonaning ichiga kirib kelamiz. Bu imoratning ichida yotoqxonalar razmeri asosan bir xil tushgan, 5 ga 3 razmer. Yotoqxonaning ichida alohida o'zini yuvinish xonasi joylashgan. Demak, ko'rsatgan joyimiz Qibray tumani Obod mahallasida joylashgan. 3 sotik yer uchastkasiga ega bo'lgan uy-joy binoning umumiy kvadraturasi 200 kvadrat metr maydonni o'z ichiga oladi. Xonalarning soni 4 ta va qo'shimcha yana bitta xol bor. Bir qavatdan iborat bo'lgan bino qurilgan. Yangi mahalla, kottejli garadok. Bu joyga qiziqqanlar 99856780 raqamiga murojaat qilishingiz mumkin. Bu uyning narxi 120 ming dollar.